25-may sanasida mamlakatimizda 10 mingdan ziyod maktablarda so'nggi qo'ng'iroqlar yangrab, qariyb 392 ming nafar yoshlarimiz qadrdon maktablari, mehribon ustozlari bilan xayrlashmoqda. Ayniqsa, 12 mingdan ortiq bitiruvchilarimiz o'qishni oltin, 2 mingdan ziyodi kumush medal bilan yakunlanayotgani bayram shukuhini yanada oshirmoqda. Bu yilgi so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari ilmni qadrlang, ilmga intiling shiori ostida o'tkazildi. Ta'kidlash joiz, O'zbekiston yoshlari zamonaviy ta'lim olib, kasb-hunar o'rganib, jamiyatda munosib o'rin egallashlari uchun yangilangan konstitutsiyamizda ham muhim imkoniyatlar belgilab qo'yildi va bu yoshlarga qaratilayotgan e'tiborning yana bir namunasidir desak bo'ladi, Nozina. O'tkazilgan tadbirlarda ham bu haqda alohida ta'kidlab o'tildi. Poytaxtimizning Olmazor tumanidagi 133 umumta'lim maktabida ham so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari o'zgacha hayajon bilan kechdi. Yapon tiliga ixtisoslashgan mazkur ta'lim maskanining 67 nafar yoshlari 11-sinfni tamomladilar. Ularning 64 nafari esa o'qishni muvaffaqiyatli yakunlab, muddatidan avval oliy ta'lim muassasalariga qabul qilindi. Bitiruvchilarga tabrik so'zlari aytildi. Tuman prokurori tomonidan namunali xulqi va ta'lim jarayonidagi ko'plab yutuqlar uchun bir guruh yoshlar taqdirlandi. Hurmatli onajonlar, sizga tilagimiz bitta. Farzandlarni 11 yil bag'rimizda ardoqlab, bugun sizning qo'lingizga yana qaytib topshiramiz. Bu farzandlarimizni yana biz asragandek, ko'z qorachig'idek asrang. O'quvchilik yillari yakunlangandan darak beruvchi so'nggi qo'ng'iroq jarangi. Yuraklarda hayajon, oldinda mustaqil hayot. Endi 11 yil davomida ustozlardan olingan saboqlar ularning orzular sari qadam bosishlarida yordam beradi.